Bu yoqqa buring. Yo, mana ketamiz. Bunday buring, bu yoqqa qarab ko'taringlar. Yo, tavba qildim. Sekin, sekin. Zamon bo'ldi, mayli, indamang. Mashina qo'shilmasa indamang. Rul bu tomonga buring, bu yoqqa qarab aynalar ko'tar. Bu yoqqa qarab buring. Ana shunday, men tomonga buring rulni, yana. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, Bu yoqqa yo'lga chiqib ketib qolyapti. Yo'lga ketyapmiz-da. To'xtamayapti mashina. To'xtamaydi, suv olib ketyapti. Yo, biz o'ldik-ku. Yo. Sekin, sekin, sekin. Ya, tavba qildim. Ey, astag'firullah. Ey Allohim, o'zing jannatga qararim. To'xtatib turaylik mashina. Qanday to'xtatasiz? To'xtamayapti-ku mashina. To'xtaydi mashina. Ya Allohim, o'zing qo'llagin Tangrim. Mana. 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 Mana balon. Mana balon. Tormoz boshing qani? Yo'qmi? Mana. O'chirgansiz mashina? Allohim as. Ustozga ham, Nexia ham suvni olib ketyapti. Sizni ham suvni mana realni mana tablo o'chiring, zamokni oching. O'chgan. Zamokni oching. Mana zamokni endi ochamiz, mana mashina o'chgan. Hozir to'xtab turibmizmi? Mosh to'xtab turganmiz, ketyapti tepaga qarab. Mana tepaga qarab mana mashina ketyapti. Chiqib ketmaydi. Ne deyapman? O'sir ovozga ham. Mana shu. 19-may G'uzor tumani. Mana bu suv.